Ayollar, sizlarga savolni jiddiysi: umringlarda bir marta bo'lsa ham мужской постель da uxlaganmisizlar? Biz erkaklar nimaga постоянно женский постель da uxlaymiz? Tug'iliboq 70-, 80-, 90-yillarda tug'ilgan erkaklar biza постоянно shox-shabbali, flamingoli, сердечка li, gulli постель larda uxlab kelamiz. Ayollar bizani shunaqa постель larni yoqtiradi deb o'ylaysizlarmi? Sevamiz. Просто chi ayollar, agar bozordan sizlar eringlar uchun мужской постель ko'tarib keladigan bo'lsanglar, eringlar buni qabul qilolmaydi. "Xotin, bu nima ish qilganing? Bizani san bilan dunyoqarashlarimiz вообще boshqa boshqa ekan. Mani tanam hozir qanaqa qilib bu мужской постель ni qabul qilsin? Bunaqa постель da uxlagandan ko'ra o'lganim yaxshi", deb siz bilan ajrashib ketishgacha boradi. Hozirgi yoshlarga havasim keladida, o'zi xohlagan erkaklarni постель ida uxlaydi. O'zi hech bundoq постель olayotganda o'ylab ko'rasizlarmi хотя бы bir sekund, ayollar? "Voy, bu постель da faqat man emas, erim ham, erkagim ham yotadi", deb o'ylaysizlarmi? Lekin biz hali hanuz flamingo yoki zag'izg'onni ustida uxlaymiz.